إليه أسير ومنه أفر بوزر ثقيل وزاد قليل. Sizlar azizlar, qadamingizga Robbim Allohning hasanoti, yaxshiligi va mag'firatlari bo'lsin. Barchalarga kirgan oy sana inshaalloh xayr keltirsin. Bugun bu xonadonda ko'rishib turibmiz, uzoqdan yaqindan qadam bosib keldinglar. Allohim bugun bosib kelgan qadamingizlarga hozir Xudoning uyini umra qilayotgan hojilar savobini ato etsin inshaalloh. Bugun ruxsat bersanglar, sizlar bilan duo haqida gaplashamiz. Islom dinida qanday duolar bizga buyurildi? Islom dinida qanaqa duo qilsak noto'g'ri deb hisoblanadi? Payg'ambarim alayhissalom tavsiyalari bilan bugun shu xonadondan nimadir ko'tarib ketasizlar deb umid qilamiz. Payg'ambarim alayhissalom marhamat qildilar. Taqdirni hech narsa o'zgartira olmaydi. Bu yozilib bo'lgan ilmiy soxta. Magaram duodan boshqa dedilar. Taqdiringiz ona qornida 120 kunlik bo'lganda bitilar ekan. Chaqaloq hali 120 kunlik bo'lmagunicha taqdir yozilmay turar ekan. Demak 120 kunlik bo'lguncha farzand ustida nimani duo qilsangiz Alloh taolo ijobat qilar ekan. Demak 120 kunlik bo'lganda Alloh farishtalarini qo'liga taqdirini yozib, ona batnida yotgan farzandni toliga ko'chiring deb turib amr berar ekan. Va mana shu 120 kunligimizda onamizning qornida yozilgan toliyimizdagi taqdir faqat bitta rahmat, duo bilangina o'zgarar ekan. Bir onaizor qiblaga qarab, Allohim dardman farzandimga shifo bergin deb yalin ursa, yolvor ursa, Alloh taolo dardman farzandni taqdirini o'zgartirib, qolgan umrini shifoda, rahmatda o'tkovchi qilib qo'yar ekan. Bir farzand baxtsiz, onaizor yalin ursa, yolvor ursa, Allohim baxtini chiroyli qilib yozar ekan. Faqat biza noumid bo'lmasak bo'ldi. Kimdir bitta taqillatganda Allohning eshigi ochiladi, labbay qulim deb. Kimdir 10 yil taqillatadi. Kimdir Alloh alam shu narsaga yetishmay o'tib ketadi. Lekin har bir ishda hikmat bor, hech narsa bejiz deb bitilmaydi islom dinida. Payg'ambarim alayhissalom marhamat qilyaptilar. Alloh har biringizni jismingizga dard bergan. Dardning 70%i unutmang, duo bilan tuzaladi dedilar. Faqat 30%i doriga, tabibga bog'liq bo'lar ekan. Dorini zo'rini ichdim, tabibning zo'riga bordim, lekin nafini bilmadim deganlar ko'p bo'ladi. Yig'illarda o'tirib eshitib o'tiraman ayollarning gapini. Dorini haltalab ichish mumkin. Tabibni eng zo'rlariga borish mumkin, lekin bandada shu narsaga duo bo'lmasa, tuzalish dargumon ekan. Shuning uchun bismillah deb og'zingizga solayotgan bitta dorini ham farishtalar quloq solib turadi. Bi niyati shifo. Allohim shifo niyatida ichdim deb duo qilmasangiz, uni shifosiga yurish yo'q ekan. Sarvari koinot alayhissalom marhamat qilyaptilar. Duo shunaqa kuchli rahmatki, arab tilidan o'zbek tiliga duo nido, yalinish, yolvorish deb tarjima qilinadi dedilar. Va Allohning marhamati bilan biza haqiqatan yalinguvchimizni buni harakatimizdan ham bilsak bo'ladi. Mana ikkita qo'limizni ochib Allohga tilanamiz. Ber Alloh deb. Payg'ambarim alayhissalom so'rasalar qo'llarini baland ko'tarib so'rar ekanlar. Rido kiyarkanlar, ridoni yengidan muborak qo'ltiqlarini nuri odamlarning ko'zini qamashtirar ekan. Ayollargacha deyilganda, ayol ummatlarim ko'kraklarini to'sib, yelka barobarlarda qilsa yetadi degan ekanlar. Ayollar bunday qilib qilmaydi-da. Hayo bilan ko'krak to'sib qilsa to'g'ri bo'lar ekan. Duoda ko'kka qaramang dedilar payg'ambarim alayhisalom. Duoda osmonga qarashlik bu duoni odobiga rioya qilmaslik deb hisoblanar ekan. Eng yaxshi duo Alloh taolo bandasini qo'lini duoga ko'tarib, ko'zini hayo bilan yerga tikkanini Alloh sevar ekan. Lekin ortimizda turgan shuncha aybimiz bor, orqamizda turgan shuncha gunohimiz bor. Shu gunohlar bilan ko'zimizni yerga qaratib so'rasak, Alloh taoloning mehri, muhabbati bizga oshar ekan. Payg'ambarim alayhissalom marhamat qildilar. Bir odamning duosi qabul bo'lmasa, qabul bo'lguvchini qidirib topsin dedilar. Qabul bo'luvchilar bir nechta ekan, ulardan birinchisi ona bilan ota bo'lar ekan. Alloh taolo marhamat qilyaptiki, ona bilan mening oramda duoda parda bo'lmaydi deyapti Alloh. Sizlar hammanglar onasizlar. Sizlarning duoinglardek qudratli duo yer yuzida yo'q. Ertalab ko'chaga ketayotgan bolangizni o'zini agar
aqliga yetmasa to'xtating, qaytaring. Duo bering, keyin chiqaring. Bu onani duosi bilan chiqqan bola sovut kiyib chiqqan bola hisoblanar ekan. Uncha-muncha ofat, uncha-muncha kelayotgan Alloh asrasin talofat ona duo bilan o'rab chiqargan farzandni aylanib o'tar ekan. Shuning uchun duoingiz qabul bo'lishini xohlasangiz, onaizlaringizga, otangizga duo qildiring degan ekanlar payg'ambarimiz alayhisalom. Yaqinda bir ajoyib voqea bo'ldi. Shu mendan ikkita ko'cha orqada turadigan qarangki bir yigit, bir chiroyli mashinalarda o'ziga to'q yigit yonlarida ayollarini o'tkazib kelishdi-da, opa bizga falonchi qor ekani manzillari kerak deyishdi. Men so'radim, bilsam bo'ladimi? Men manzil beruvchiman, siz boruvchisiz. Siz nima niyatda ketayotganingizni avval bilishim kerakman. Yaxshilik bilanmi? Yomonlik bilanmi? Shu odam aytdilarki, "Yo yomonlik yo'q, opa bir ish boshlaganman. Ruxsat bersangiz, manzilni etsangiz, men shu qor akadan duo olmoqchiman" dedilar. Men savol berdim, "Boshingizda onangiz bormi?" dedim. "Borlar" dedilar. "Onangizdan shu boshlayotgan ishingizga duo oldingizmi?" dedim. U yigit aytdilarki, "Onalar har doim duo qiladi-ku" dedilar. Qarang, onalarni beg'uborligini, hech bir haqsiz har doim duo qilishni bolalarning o'zi ham biladi. Savol berdim. Aynan shu ish uchun mashinangizni orqasini sovg'a salomga to'ldirib ketyapsiz. Shu olib ketayotgan hadiyangizni 3dan 1ni bo'lsa ham oldiga qo'yib, "Onajon, meni duo qiling. O'yimni piri azzavliyosi siz ekansiz. Siz duo qilsangiz qabul bo'lakan. Qarangki, qorlarniki" deb aytdingizmi desam, "Yo'q" dedilar. "Endi bundoq qilamiz" dedim. "Hozir orqangizga qaytasiz" dedim. "Nega?" deydilar. "Avval onangizni rozi qilasiz, duoni olib kelasiz, kelganingizdan keyin men manzil beraman" dedim. Hali yigit g'alati qarab menga tabassum qilib qo'ydilar. Men aytdimki, "Yoqmadi, kelmaydi" dedim. Mashinaga o'tirishdi-da, xayr xo'sh qilib ketishdi. O'sha kuni kechgacha poyladim, kelmadi bu inson. Bildimki, Ali nima deydi, ortiqcha so'zdek, ortiqcha yukdek bo'ldi bu gap. Ertasi kuni ertalab eshikda qiladi, chiqdim. Chiqsam haligi yigit turibdilar bitta o'zlari. "Opa, kecha meni o'yimga jo'natuvdingiz. Sizni Alloh qalbingizga soldimi?" dedilar. "Nimani?" dedim. Men eshikdan chiqib ketayotganimda onam ochiq ayvonda qoluvdilar orqamdan qarab. Shunda siz bilan uchrashib orqamga qaytib borsam, ikkita yuzlarini ikkita kaf bilan bekitib, ho'ngrab yig'lab o'tirgan ekanlar. Eshikdan kirib kelib, yarim soat harakat qildik, onamni ovutolmadik deyaptilar. "Qattan bildingiz? Onamni qalblariga shu meni qilgan ishim og'ir botganini siz qattan bildingiz" deydilar. Men bilmadim, uni bildirgan Allohga hamd bo'lsin. Sizni adashishlikdan, meni noto'g'ri ish qilishdan qaytargan Allohga hamd bo'lsin. "Xo'p, nima qildingiz endi?" desam, "Yo'q, o'sha kuni bilan onamning xizmatlarida bo'ldim. Onamni bozor aylantirdim, chiroyli engilvosh, chiroyli taom bilan yo'qladim. Uyga kelgandan keyin, 'Onajon, mendan rozimisiz?' desam, 'Roziman bolam, mingdan ming roziman' deb aytdilar. Onam duo qildilar, aytganingizdek onamni duolarini olib keldim. Endi manzilni berasizmi?" deydi. "Manzil sizdan aylansin, oling manzil." Haligi manzilni olib borib yana din ahlidan haligi yigit duo oldi. Ishini boshladi. Mana Xudo xolisa ishlari o'ngiga boshlayapti degan umiddamiz. Qo'shimchasiga biz ham duo qilamiz. Aytmoqchi bo'lganim, gopayt oldimizdan oqqan suvni qadri bo'lmay qoladi. Gopayt ko'zimiz ko'rib turgan onalarni har doim ham o'g'illar yetarlicha qadriga yetmayotgandek bo'laveradi. Gopayt shunaqa bo'lar ekanki, mana yoshimiz 40 ga yetib sekin-sekin o'sha narsani ostonasida turibmiz hozir. Eshik qattiqroq yopilib ketsa ham qalbingizga darrov shikast kelaveradi, ko'zingiz bir pasda g'ilqillab yoshga to'laverar ekan. Mana 40 ga to'ldik, bu yildan shunaqa bo'lib qoldik o'zimiz ham. Piyala-piyalaga urilib ketsa ham ziyri tortasiz, bolam menga qilmadimikin? Bolamni tabi ko'tarmaydigan gap aytmadimmikin? Qatta xato qildimikin? O'zingizni o'zingiz taftish qiladigan boladay ko'nglingiz nozu yarimta bo'lib boraverar ekansiz. Demak, onalarning duosini olishlikka bolalarga Allohim chiroyli kuch, quvvat, fahm bersin. Hech qaysisi ovora bo'lmasin, hech qaysisi. Tilladan tog'day qilib uy qurib berganda ham hech qaysi farzand onani haqqini ado etib bera olmaydi. Hech qachon payg'ambarim alayhisalom 1 soat urgan daqiqalarini qarangki so'ragin, "Sen mendan bir kunini emas" deganlar haligi insonga ham.
opchib hajga olib borib haj qildirib kelgan insonga. Keyingi duosi qabul bo'ladigan kimsalar bular inshaalloh ustozlar bo'lar ekan. Qaysi biringizga ilmdan, Qur'ondan nafi tekkan bir kishi bo'lsa, shu kishining duosi ona otaniki bilan barobar hisoblanar ekan. Duoyimiz qabul bo'ladigan keyingi kishi bu xasta bemor bo'lar ekan. Payg'ambarim alayhisalom aytdilar, kasal ko'rgani boring. Kasal ko'rgani borgan odamni oyoq izlari jannatda bosiladi dedilar. Kasallik qisqa o'tiras oldida va ketayotganda albatta duo talab qilasiz dedilar. Kasallik oldidan duosi turib bo'lmas ekan. Hatto shu mana ona boqayotgan, ota boqayotganlar ham onajon men ketib turibman, endi meni duo qilasiz deb turib duoni talab qilib olish kerak. Kasallik duosini farishtalar talashib olib ketar ekan ko'kka. Va Xudoning marhamati bilan keyingi duosi qabul bo'luvchi kishi bu mazlum ekan. Mazlum kim? Mazlum degani zulm ko'rgan degan ma'noda tarjima qilinib, ko'zi yoshli inson borki, qalbi shikast odam borki, mazlum hisoblanar ekan. Mazlumni duosi shiddat bilan Alloh dargohiga ko'char ekan. Va payg'ambarim alayhisalom bir beva bo'lsa-ki, yetim boqayotgan, dori darmoniga yetkiza olmayotgan bir dardman bo'lsa-ki, chiroyli bir ihson berib turib, shuni haqqidan meni, ya'ni dardim bor, meni duo qiling desa, mazlumni duosini tezroq ko'tarilar ekan. Keyingi duosi qabul bo'luvchi kishi bu musofirlar ekan. Musofirlar bizning yurtda ko'proq endi buni tan olib aytish kerak, ba'zi holatlarda mardikorchilik bilan, ustachilik bilan shug'ullanishadi. Kezi kelganda aytib ketaman, payg'ambarim alayhisalom usta mardikorni peshona terisi qurigunicha haqqini berib bo'lgan bo'ling. Bu mana ahli iymonli ummatlarimning amalidir degan ekanlar. Shunaqa xonadonlarni ham ko'ramizki, hoji otalarning xonadonida, hoji onalarning xonadonida ishlab ketib, haqqini oylab ola olmayotgan musofirlar bor. Bularni duosi ham lahzali. Duoyi bati ham lahzali. Shuni ham ogohlantirib qo'yish kerak. Va payg'ambarim alayhisalom duoingiz qabul bo'lishini xohlasangiz, uni vaqtlariga amal qiling dedilar. Birinchisi, osmon eshiklari ochiq paytda duo qiling, qabul bo'ladi dedilar. Qachon ochiladi osmonning eshiklari yo payg'ambarim alayhisalom deb so'rashganda, qor bilan yomg'ir yog'ayotganda dedilar. Payg'ambarim alayhisalom yomg'ir yog'sa tiz cho'kib duoga o'tirar ekanlar. Chunki har bitta tomchi yomg'irni olib tushgan farishta o'rniga bir musulmon duosi bilan qaytib chiqib ketar ekan. Keyingi duo qabul bo'ladigan vaqt muborak juma kuni ekan. Muborak juma kuni juma namozigacha bo'lgan duolarni farishtalar talashib ko'kka ko'tarar ekan inshaalloh. Shuning uchun imom xutbaga chiqib, to juma namoziga azon etilgunga qadar duoda bo'lib turinglar. Nimani so'rasanglar shu 1 soat ichida inshaalloh qabul bo'lish ehtimoli kuchli ekan. Keyingi duoyimizni qabul bo'ladigan vaqtlari bu tahajjud kechalari bo'lar ekan. Tahajjud namozlari bo'lar ekan. Tunda tahajjudda o'qilgan duolar qabul ekan inshaalloh. Qadr kechalari, barot kechalari, rag'oyib kechalarida duolarning qabul bo'lishiga va'da katta ekan. Payg'ambarim alayhisalom sahobalarga marhamat qildilar. Ikkita hayitning arafa kuni ummatim nimani so'rasa ato etiladi dedilar. Sahobalar ertaga hayit namoz degan kuni uxlashmas ekan. Katta hayitni, kichkina hayitni chin arafasini hayit namoziga ulashar ekan va shu arafada qilingan duolarni qabul bo'lish ehtimoli juda kuchli bo'lar ekan. Bir kuni payg'ambarim alayhisalom hujralarida o'tirsalar, 3 ta badaviy cho'l arabi kirib keldi huzurlariga. Ya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, biz arabning uyoq boshidan keldik deydi. Bir haftadan beri yo'ldamiz, safardamiz deydi. Kelinglar, xizmat dedilar, duo kerak dedi. Faqat duo niyatida keldik, bizni bir duo qiling deydi. Ko'taringlar qo'linglarni dedilar. Hammalari qo'llarini ko'tarishdi. Robbana atina fid dunya hasanatan va fil oxirati hasanatan va qina azaban nar dedilar. Haligilar duoni yuziga tortdi deb bo'ldimi dedi. Payg'ambarim alayhisalom bo'ldi dedilar. Chiqib ketishdi. Ertasi kuni yana kirishdi. Yana o'sha duo. Inninisi yana kirishdi, 3-kun ham yana o'sha duo. Oxirchilarda bir kattalar aytdilar: "Yo payg'ambarim alayhisalom, biz shu duoni qilyapmiz, sizdan duo olyapmiz, lekin qalb to'lmayapti. 3 kundan beri bir durustroq duo qilmadingiz" deydi. Payg'ambarim alayhisalom aytdilar: "Dunyoni charx urib aylanib keling. Robbana atinadan yaxshiroq duoni toping
men sizni o'sha duo bilan duo qilaman dedilar. Bekorga bu duoni Alloh namozi ichiga solmagan. Tarjimasiga quloq soladigan bo'lsak, ato etgin bizlarga dunyo yaxshiliklarini, ato etgin bizlarga oxirat yaxshiliklarini va bizlarni olovli azobingdan asragin degan duo so'ramaganiz nima qoldi yana dedilar. Demak, Robbana atinani ichida hamma narsa mujassamdir deb javob berdilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam marhamat qilyaptilar. Duoni qofiyalisini Alloh va uni rasuli yomon ko'radi dedilar. Qofiyali duo qanaqa bo'ladi deb savol berishdi, javob berdilar. So'yganlaringiz qo'y bo'lsin, ko'rganlaringiz to'y bo'lsin, yastu to'la bosh bo'lsin, qozon to'la osh bo'lsin. Payg'ambarimiz alayhisalom bunaqa duo qilmang dedilar. Bu duo yurakdan chiqmaydi dedilar. Duo ikki og'iz bo'lsin, qalbdan chiqsin. Uni yodlab olgan matn bilan aytishlik durust emas dedilar. Duoning eng yaxshisi Qur'oniy duo dedilar. Mana shu kitobni ochasizlar, Robbana bilan boshlangan jamiki duo Qur'oniy duo bo'ladi. Shu duolarni Alloh yaxshi ko'rar ekan, chunki Qur'onda o'zi o'rgatyapti Robbim bizga. Allohumma bilan boshlanadigan duolar eng yaxshi duolar, shuni yod olishimiz kerak ekan. Bu payg'ambarim alayhisalom marhamat qildilar. Bugun kecha kunduzda sizni xizmatingizni qilib turgan kishini duo qilmas ekansiz, duoingiz ko'kka ko'tarilmaydi dedilar. Bir piyola issiq ovqatingizni pishirib olib keldi-da bir kelin. Eshik ochilib ketsa, "Voy yopinga, sovuq kelyapti" deymiz. Bir pas ochilishiga chiday olmaymiz vaqti kelsa. Lekin o'sha issiq ovqatni olib kelib qo'ygan kelinni hamma ham duo qilavermaydi. Vaholanki farzandingizni o'rniga farzand bo'lib kelib, sizni uzatgan dastyor qizlaringizni o'rniga qiz bo'lib kelib turib, hovliga chiqmay, mashaqqat chekmay, issiq oshingizni ichib o'tiradigan birovni dastyor bolasini duo qilishingiz shart ekan. Qiladi-da, men ham vaqtida qilganman desak, bizning namozdagi duoyimiz qabul bo'lmas ekan. Qovushingizni to'g'rilab qo'yib, "Bujon, qovushingizni artib qo'ydim" degan navarani duo qiling. Eshikdan ikkita non ko'tarib kelyapti o'g'lingiz, albatta duo qiling. "Onajon, uyingizni supurib qo'ydim, kiyimingizni yuvib qo'ydim" degan kelinni duo qiling. Chunki Alloh taolo dunyoni shunaqa zanjir bilan yaratgan ekan. Meni xizmatimni qilganni men duo qilsam, meni duoyimni ko'kka ko'tarar ekan Alloh. Unsam yo'q ekan. Hazrati Musa alayhisalom bir qarangki, tog'da turib, Tur tog'ida Allohga rozi etishib tursalar, Allohdan amr bo'pti. Amrni ko'ring qanaqaligini. Allohim menga bir ibrat ko'rsatgin, bir hikmat ko'rsatgin deyilsa, falon tog', falon qishloqni topib boring, ibrat sizga o'sha joyda debdi Allohim. Haligi joyga Musa alayhisalom qidirib topib kelsalar, Xudoning qudrati bilan eshikni taqillatsalar, bir zaifa eshikni ochibdi ayol. "Ey ayol" debdilar, "Men payg'ambaring Musa alayhisalom bo'laman. Seni o'yingda ibrat bor ekan, Alloh menga shuni buyurdi" debdilar. "Bilmadim. Ey Musa alayhisalom, boshimiz ko'kka yetdi. Kiring, ichkari xonada jufti halolim borlar. Kirib so'rayinchi u kishi bilarmikinlar, nima ibrat borin" debdilar. Xudoning qudrati bilan Musa alayhisalom ichkari xonaga kirib, ne ko'z bilan ko'rsinlarki, to'shagiga mixlanib yotgan bir erkakni ko'ribdilar. Haligi joyda Musa alayhisalomni salom berib, o'rinda yotgan erkak ko'zdan yosh oqib turib aytibdilar: "Ya Musa alayhisalom, 40 yildan beri yotaman. 40 yildan beri til bor, zabon bor, oyoq qo'l yo'q. Xudo yaratganda o'rnimdan turib ridoyingizni ko'zimga surib ko'rishgan bo'lardim, lekin yaramayman" debdilar. Musa alayhisalom zarari yo'q deb tepalariga kelib o'tirib, so'rashib, istashib bo'lgandan keyin aytibdilar: "Sizni o'yingizda hikmat bor ekan, Alloh buyurdi." Hikmat nima deganlarda haligi odam yig'lab yorib aytibdiki, 40 yildan beri Xudodan bitta narsani duo qilib so'rayman, lekin Xudoyim hali mustajob qilganini bilmayman debdilar. "O'rtaga tushing ey payg'ambar alayhisalom, so'rab bering, duoyim qachon mustajob bo'ladi" deb so'rabdilar. Shuni eshitib turgan Musa alayhisalom Xudoga rozi etib Allohdan tilab so'rasalar, Allohdan javob kelibdi: "Ey Musa alayhisalom, bu bandamning duosi qabul bo'lmagan, bo'lmaydi ham" debdi Alloh. "Nega Robbim? Nima qilib g'azabingni keltirgan bu banda?" deb savol bersalar, 40 yildan beri ostona hatlab ko'chaga chiqmaydigan, tegini yuvib tozalab birovga isini ko'rsatmaydigan,
og'zidagi luqmasini chaynab halqumiga soladigan ayoli bor. 40 yildan beri to'y hashamni, ona ota jigarini bilmaydi bu ayol. Lekin hali biron marta bu xotinni duo qilgani yo'q debdi Alloh. Duo qilmasa ekan duosi ko'tarilmaydi debdi Xudoyim. Buni biz bilishimiz kerak. Qarang, birovni majburiyati qiladi, deyishlik noto'g'ri ekan. Qilgan mehnatiga rahmat etishlik, salomat bo'ling, bolangizdan qaytsin deyishlik hammamizga taalluqli bir ibrat ekan. Xudoning qudrati bilan ayoli chaqiribdilar, Muso alayhisalom. Ayol zaifa kirib kelib so'rabdilar, "Labbay yo Muso alayhisalom" deganlarda, bu eringni agar roziman deb turib bugun aybidan o'tmasang, u seni duo qilmasa, shu ketishda ering Alloh asrasin jahannamiy bo'lib turibdi dedilar. Erkak ayoliga qarab turib aytdi, "Shu kungacha qilgan xizmatingdan ey ayol roziman. Alloh taolo senga qiyomatda jannat mukofotini bersin." Ayolam ko'ziga yosh keldi. Bu kunlarni necha kun kutdim, necha yil kutdim. Hattoki og'zingizga osh solib turganimda so'kish eshitgan kunlarim bo'ldi. Tayizni yuvib tozalaganimda jerkishlarni qarangki guvohi bo'ldim. Lekin bugun rahmat ey ayol deb turib aytgan duoingizdan men roziman, shu so'z uchun yashadim. Alloh sizni ham duoingizni qabul qilsin dedi. Lahzada erkakning duosi qabul bo'lib, 40 yildan beri oyoq qo'limga shifo ber Xudoyim, dardimga shifo ber deb so'rar ekan. Muso alayhisalomning ko'z o'nglarida oyoq qo'li lipillab harakatga kela boshladi. Demak, Muso alayhisalomga kelgan bu hissada Alloh taolo barchangiz bir-biringizga boylangansiz deyapti Alloh. Barchamiz hatto mana yig'inga keldik. Choynakda choy olib kelib qo'yapti hozir yoshlar oldinglarga. Mana shu olib kelib qo'ygan choy uchun ham u majbur emas, unga farz emas bizning xizmatimizni qilish. Lekin yaxshilik qilib, mezbon bizni ko'ynimizni ovlab turibdi. Oldimizga qo'yib ketgan choynagi, ro'parangizga qo'yib ketgan yarim kosa issiq ovqat uchun quruq qaytarmang. Duoingizni qabul bo'lishini xohlasangiz, salomat bo'ling deb qo'ying. Farishtalar amin desa, u kishi sog'liqqa, siz duoingiz qabul bo'lishi